Yeşil Makon umummilli loyihasi doirasida joriy yil kuz mavsumida Andijon viloyatida 6 million 550 mingta ko'chat ekish ishlari rejalashtirilgan. Jumladan, umum foydalanuvdagi avtomobil yo'llari yoqasida, qishloq xo'jaligi yerlarida ixota daraxtzorlar ham barpo etiladi. Yurtimizda bu harakat boshlanganiga 2 yil bo'lyapti. Jamiyatda odamlarda daraxtga nisbatan munosabat o'zgardi. Daraxt va buta ko'chatlar ekish shu orqali yashil maydonlarni kengaytirishga barcha hissa qo'shmoqda. Viloyat hokimi Shuhratbek Abdurahmonov ko'chatlarni yetishtirish, ularni ekish va parvarishlash, tizimli sug'orish ishlarida mas'ullar belgilash, har bir daraxtning egasi bo'lishi vazifasini qo'ydi. Hududlarda yashil maydon va yashil jamoat parklari tashkil etish davom ettiriladi, dedi hokim. Andijonda boshlangan kuzgi daraxt ekish mavsumida Yashil Makon 2023 loyihasining kuzgi mavsumida viloyatning iqlim sharoitiga mos keluvchi 34 xildagi pavloniya, kashtan, qayrag'och, qarag'ay, chinor, yapon safarasi, tirak, uzum, shumtol va boshqa mevali va manzarali ko'chatlar ekilishi rejalashtirilgan. Andijonimizda butun sportchilar bilan birgalikda shu yerga chiqdik. Mana birinchi prezidentimiz tashabbusi bilan qilingan ishlarni mana Andijonimizda boshlab beryapmiz. Kattalar gap bor, yaxshidan boq qoladi degan shu gap bor. Butun xalqni shu yashil makonga chaqirib qolaman.